Жарилнинг 1 январдан 30 ноябрга қадар Тошкент шаҳрида пиёдалар иштирокида 524 та йўл-транспорт ҳодисалари қайд этилган бўлиб, натижада 32 киши ҳаётдан кўз юмган ва яна 487 нафар киши турли даражадаги тан жароҳатларини олган. Пойтахт йўлларида йўл-транспорт ҳодисалари ва ҳуқуқбузарликларнинг олдини олиш мақсадида мутасаддий идоралар ҳамкорлигида тунги рейд тадбирлари ўтказилмоқда. Тафсилотлар навбатдаги лавҳамизда. Bu gal ham yo'l patrul xizmati xodimlari boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda maxsus tadbirlarga jalb etildilar. Xususan hujjatlarni ko'zdan kechirish uchun yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan Gentra avtomobili to'xtatiladi. Maxsus qurilma orqali mashinaga tegishli ma'lumotlar o'rganilganida avtomobil qidiruvda ekanligi aniqlandi. Avtomobil qidiruvda bo'lsa-yu egasi uni bemalol haydab yursa, nahotki haydovchining bu haqda xabari bo'lmagan. Qoidaga binoan bunday holatlarda mashinani boshqarish taqiqlanadi. Shu sabab Gentra jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Gentra bilan bog'liq navbatdagi holat. Bu yerda ko'rib turganingizdek, avtomobil davlat raqamining bir qismi polietilen bilan atayin berkitib qo'yilgan. Bunday xatti-harakat yo'l qoidalariga binoan noqonuniy hisoblanadi. Nazarimizda red jarayonini payqab qolgan haydovchi mashinani yo'lning duch kelgan joyida to'xtatib, tashlab ketgan. Tungi red davomida yo'l patrul xodimi tomonidan to'xtatilgan Matiz avtomobilining salonidan yo'lovchi tashish bo'yicha jahon rekordi yangilandi. E'tibor bering, haydovchi bilan qo'shib sanaganda jami 9 kishi joy olgan. Qoidalar, talablar va boshqa me'yorlarni chetga surib qo'ygan haydovchi salonga yana 3-4 kishini bemalol sig'dirgan bo'lardi. Aftidan xohlovchilar topilmagan. Avtomobil olda oynasining tusini o'zgartirishga ruxsat etilmagan, ammo reyd davomida bu qoidaga amal qilmaydiganlar borligi ma'lum bo'ldi. Jumladan mana bu mashinaning olda oynasiga e'tibor bering, xuddi video o'yinlardagidek. Yunusobod tumani Osiyo ko'chasida Mercedes rusumli davlat raqami 01194 SB qora Mercedes avtomobil to'xtatilganda, olda labboyda qora plyonka borligi aniqlandi. Haydovchiga qonuniy bayonnoma rasmiylashtirib, mashinani vaqtinchalik jarimadan olib qo'yamiz. Hamkorlikdagi reyd davomida inspektorlar tomonidan tracker rusumidagi avtomobil to'xtatib tekshiriladi. Bu jarayonda haydovchi organ xodimlariga tegishli hujjatlarni taqdim eta olmadi. Fuqaro janjal ko'tara boshlaydi. Yo'l patrul nazirlarga bo'ysunmay, haqoratli so'zlarni aytib, keskin qarshilik ko'rsatadi. Qaro yaqin oradagi ichki ishlar bo'limiga olib borildi. Bu yerda profilaktika inspektorlari tomonidan tushuntirish ishlari amalga oshirildi va qoida buzarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shu kuni reyd tadbirlari kinodagidek action sahnalarga ham boy tarzda davom etdi. Dastlab yo'l patrul xodimining jazil yordamida to'xtatishiga qaramay, Gelandewagen egasi talabga bo'ysunmay yo'lda davom etaveradi. Maxsus bo'linma xodimlarining urinishlaridan so'ng qoida buzar to'xtashga majbur bo'ldi va ne ko'z bilan qaralsinki, haydovchi spirtli ichimlik ta'sirida edi. O'tirganimda o'tirdim, ishdim. Mana ishda syomkani ko'rdim. Mana maxsus tadbirdamiz. Bo'ldi, tadbirda bo'ldi, ichdim. Nima ichdingiz? Aroq ichdim. Bo'ldi, mana shuni qildim. Yozdinglar, bo'lish tarafiga tikildi. Pravani rishatga berib bo'ldi. Maxsus reyd tadbirida hujjatlarni tekshirish maqsadida Lexus avtomobili to'xtatildi. O'rganish vaqtida mashinaning yukxonasida ov miltig'i borligi aniqlandi. O'zbekiston Respublikasining qurol to'g'risidagi qonunining 23-moddasi, ya'ni fuqaroviy va xizmat qurollarini va uning o'q-dorilarini olib yurish hamda 21-moddasida fuqaroviy va xizmat qurollarini, uning o'q-dorilarini saqlash talablari belgilab berilgan. Mana bu fuqaro esa yuqoridagi moddalarda nazarda tutilgan talablarni buzgan holda ov miltig'ini mashina yukxonasida saqlagan. Ustiga ustak qurol foydalanish uchun tayyor holda yig'ilgan bo'lib, hatto o'qlab ham qo'yilgan ekan. Buni o'z foydalanganmisiz buni? Yo'q. Qani o'qlar qatta buni? O'qlarini. Oling ko'rsating o'qlarini. Nechta o'q bor hozir? Qachon ehtiyot bo'ling, shunda turing. Qurol ehtiyot bo'ling. Qurol ehtiyot bo'ling.